Assalomu alaykum, Futbol Time kanalining yangi va ashaddiy muxlislari. Biz sizga futbol olamiga oid eng shok, eng qiziqarli va eng bahs-munozaralarga boy xabarlarni birinchilardan bo'lib yetkazishni boshladik. Bizning kanaldagi xabarlar haqida ma'lumotga ega bo'lishni xohlasangiz, buning uchun aziz muxlislar bizning kanalga podpisatsiya tugmasini bosing. Xabarlarimizga esa like tugmasini bosishni unutmang. Zero sizning qo'llab-quvvatlashingiz bizni ruhlantiradi. Demak, biz boshladik. PSG Neymarga bergan va'dasi sabab Ramosni qo'lga kiritishga harakat qiladi. PSG hanuzgacha Real sardori Sergio Ramosga qiziqish bildirmoqda deb xabar bermoqda AS. Manbaning xabariga ko'ra, parijliklar futbolchi Real bilan yangi shartnoma borasida kelisha olmayotganidan foydalanmoqchi. Bundan tashqari PSG Neymarga tarkibni qisqa va o'rta muddatli istiqbolda kuchaytirishga va'da bergani sabab ispaniyalik futbolchi bilan shartnoma imzolashga harakat qiladi. Eslatib o'tamiz, Real Ramosga maoshi 10% ga kamaytirish bilan bir mavsumga shartnoma taklif qiladi. Biroq futbolchi 2 yillik kelishuvni istamoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, Ramos kelajagi borasida mavsum oxirida qaror qabul qiladi. Ko'ramiz, so'nggi qaror qanday bo'lar ekan. Siz esa izohlarni kommentariyalarda yozib qoldiring. Ramos Realda qoladimi yoki PSG'ga o'tadimi? Diyor İmam Xo'jayev: Bizda ishlagan Cooper bir masalada baribir haq edi. Hector Cooper Kongo Demokratik Respublika termasi bosh murabbiyiga aylanganini eshitib xursand bo'ldim. Biz uni nafaqat yaxshi mutaxassis, balki yaxshi inson sifatida hurmat qilamiz. Cooper Misr termasini 25 yillik tanaffusdan keyin mundialga qaytargandi. Endi Afrikaning boshqa termasi bilan shu ishni uddalashga harakat qiladi. Bizda ishlagan Cooper bir masalada baribir haq edi. U ishni himoyani shakllantirishdan boshladi. Klublarimiz va termamizning xalqaro maydondagi o'yinlari ham asosiy muammo qayerda ekanini ko'rsatib turibdi. Raqib Janubiy Koreya, Yaponiya, Avstraliya yoki Eron bo'lganda bunday xavf 2 karra ortishini hamma biladi, deya o'z fikrlarini yozib qoldirdi Diyor İmam Xo'jayev. Barselonadan taklif bo'lsa, Xavi Qatar klubidan ketishi mumkin. Barselonada murabbiy o'zgarishi mumkin. Ko'k anoranglilar prezidenti Juan Laporta oxirgi haftada Al-Sadni boshqarayotgan Xavi bilan aloqada bo'lgan, deya Marca nashri xabar berdi. Qatar klubi Xavi bilan shartnomasini uzaytirganiga qaramasdan Barselonadan taklif bo'lsa, Al-Sadd uning ketishiga qarshilik qilmaydi. Xavi Al-Sadd boshqaruvini 2019-yilning may oyida o'z qo'liga olgan edi. Uning qo'l ostida jamoa 6 sovringa ega chiqishga ulgurdi, deya xabar beradi Marca nashri. Islom Ismoilov iste'fosi haqida: Chunki jamoada qing'ir ishlarga aralashmadim, o'yinni sotmadim yoki o'yinni sotib olmadim. Kecha To'ron Qizilqum o'rtasidagi uchrashuv tugaganidan keyin mezbonlar bosh murabbiyi Islom Ismoilov iste'foga chiqdi. Bu Superligadagi navbatdagi iste'fo sifatida qabul qilindi. To'ron Superliga debyutanti. O'tkazilgan 8 o'yinda jamoa hali g'alaba qozona olgani yo'q. Shu bois Ismoilov jamoadan ketishga qaror qildi. Sports.uz muxbiri To'ronni tark etgan yosh mutaxassis bilan bog'landi. Islombek avvalo jamoadan ketishi haqida gapirdi. Jamoada 3 yil faoliyat ko'rsatdim. Buning uchun klub rahbarlariga minnatdorchilik bildiraman. Yosh bo'lishimga qaramasdan menga ishonch bildirishdi. Olimxon aka va Qodirxon aka Ahmedovlar futbolning haqiqiy fidoi insonlari. Futbolga nafaqat mablag'larni, balki mehrlarini ham berishyapti. 3 yil davomida bizni ham ma'naviy, ham moddiy tomondan qo'llab-quvvatlashdi. Barcha qulayliklarni yaratib berishdi. Ularga o'zimning chuqur tashakkurimni bildiraman. Jamoamizdagi faoliyatimga to'xtalsam, biz 3 yil mobaynida yomon ishlarni amalga oshirmadik. Bu vaqtni ichida klubni ko'zga ko'rinadigan darajaga keltira oldik. To'ron O'zbekistonda o'z o'rniga ega bo'lgan jamoalar qatorga kirdi. Bu yo'lda katta hajmdagi ishlar bajarildi. Bu yil oldimizga katta maqsadlar qo'ygandik, ammo bu futbol. Unda har doim yaxshi o'ynagan jamoa yutavermas ekan. Qo'ldan kelgancha g'alaba uchun barcha harakatni amalga oshirdik. Qayerdadir ozgina omad yetishmadi, yana qayerdadir boshqa sabablar. Shular ta'sir qildi. Vaziyatni ko'rib shuni bildimki, jamoaga yangi qon kerak deb o'yladim. To'ronning taqdiriga befarq qaramayman. Vaziyat yana shunday davom etishiga ko'z yumib tura olmasdim. Nimandir o'zgartirish kerak bo'lsa, bu faqat murabbiy bilan bog'liq edi. Agar murabbiy o'zgarishi orqali jamoaning natijalari yaxshilansa, bundan faqat xursand bo'laman. Bu to'g'risida rahbariyatga ham aytdim.
Katta futbolga kirib kelishimda klub rahbarlari tamal toshini qo'yib, xizmat qilishdi. Bu insonlardan umrimning oxirigacha minnatdor bo'laman. Faqat mablag' bilan emas, balki har kun yonimda turishdi. Mashg'ulotlarda, safarda va uydagi o'yinlarda dalda bo'lib turdilar. Ko'pchilik rahbariyat noto'g'ri qaror qabul qildi. Bu murabbiyga yana imkoniyat berish kerak edi deb aytishlari mumkin, ammo ular barcha imkoniyatlarini berishdi. Bu noto'g'ri qaror bo'lgani yo'q. Futbolga qaratilayotgan e'tiborlarni shaxsiy manfaatimdan ko'ra birinchi o'ringa qo'ydim. Bu natijalar shu ruhda davom etadigan bo'lsa, ertaga klubda jiddiy zarar yetishi mumkin edi. O'shanda Sug'diyonaga qarshi uchrashuvdan keyingi matbuot anjumanida gaplarim matbuotni yondirdi. Futbolga qiziqmaydiganlar ham e'tiborini tortdi, ammo bu narsalar o'tib ketdi. Ularga yana to'xtalish noto'g'ri bo'lsa kerak. Futbolda natijalar uchun barcha omillar ta'sir qiladi. Harakatlar faqatgina maydonda mashg'ulot o'tkazishga bog'liq emas. Hammaga insof bersin. Murabbiy sifatida qo'limdan kelganicha harakat qildim. Jamoaning g'alabasi uchun barcha ishlarni amalga oshirdik. Qayerdadir omad keladi, qayerdadir yo'q. Buni to'g'ri qabul qilaman. Ma'lum vaqt davomida kelajak faoliyatim uchun xatolarni takrorlamaslik maqsadida tahlil qilib chiqaman. Deya o'z so'zlarini yakunladi Islom Ismoilov. Juventus rahbariyati futbolchilarga murojaat bilan chiqdi. Juventus rahbariyati moliyaviy qiyinchilik sababli futbolchilarga murojaat bilan chiqdi. Turin klubi boshqaruvchilari futbolchilardan mart, aprel, may, iyun oyi uchun maoshlarni kechiktirib berishlariga rozi bo'lishlarini so'rab, murojaat bilan chiqishgan. O'yinchilar bu borada bir qarorga kelishganicha yo'q. O'tgan yili koronavirus pandemiyasi oqibatida Juventus futbolchilari maoshlari kechiktirilishga rozi bo'lishgan va bu klubga moliyaviy yil hisobi bilan 90 million yevro tejashga imkon bergandi. Erling Haaland Germaniya kubogida tarixiy rekord qayd etdi. Borussiya Dortmund klubi hujumchisi Erling Haaland Germaniya kubogi rekordchisiga aylandi, deya xabar berdi Opta. Germaniya kubogi finalda Leipzigga qarshi o'yinda 20 yoshli norvegiyalik hujumchi dubl qayd etdi. Shu paytga qadar ushbu turnir tarixida bu yoshda hech kim bu ishni qilmagan edi. E'tiborli tomoni, Haaland mazkur o'yinda Jason Sanchoning qo'lga kiritgan natijasini ortda qoldirdi. Avvalgi yuqoridagi rekordni Sancho yangilagan edi, ammo uning jamoadoshi tezda uni ortda qoldirdi. Ramzan Kadirov Habibni pulga ko'mib tashlamoqchi. Checheniston rahbari Ramzan Kadirov UFC sobiq chempioni Habib Nurmagomedov haqida fikr bildirishda davom etmoqda. Habib UFC'dagilarning barchasini mag'lub etdi, lekin Ahmaddagi bolalarnichi? Habib uchun istagan vaznda jang qilib berishga tayyorman. Unga qarshi Ahmaddagi bolalardan biri jang qiladi va faoliyatidagi eng katta gonorarga ega bo'ladi. UFC'da Habibga muxlislik qildik, biroq Ahmaddagi bolalarga qarshi jang qiladigan bo'lsa, biz o'zimiznikilarga muxlismiz. Men Habibga juda katta gonorar berishga tayyorman. Agar bizning sportchilardan biriga qarshi jang qilsa, o'shanda ko'ramiz kim aslida kim ekanligini. Asosiy kuchlilar g'olib bo'lsin, dedi Ramzan Kadirov. Lewandowski Bavariyada qoladimi? Ruminning mishmishlarga izoh berdi. Myunxenning Bavariya klubi jamoaning top yulduzi Robert Lewandowskini sotish niyatida emas. Klub raisi Karl-Heinz Ruminning shov-shuvli mishmishlarga izoh berdi. Futbolchining o'zi ham jamoani tark etmoqchi emas. Klub esa aksincha bu haqda o'ylamagan. Albatta u qoladi. Bir yilda 60 ta gol urgan futbolchini kim sotmoqda? Uning agentlari ham bizda futbolchini sotishni so'ramagan, deya tushuntirdi Ruminning. MU Sancho uchun o'z yarim himoyachisini taklif qilmoqchi. Manchester United hali ham Borussiya vingeri Jadon Sanchoni sotib olishga urinmoqda. Mankunyaniklar Dortmund klubiga o'zaro futbolchi almashni taklif qilishdi. Bu haqda Britaniya matbuoti xabar bermoqda. Manchester United Sancho uchun 100 million yevrodan ortiq bo'lgan tovon pulini to'liq to'lay olmaydi. Futbolchining narxini pasaytirish uchun mankunyaniklar o'zlarining yarim himoyachisi Jesse Lingardni taklif qilishadi. Lingard hozirda West Ham safida ijara asosida to'p surmoqda. Ko'ramiz voqealar rivoji qay darajada tus olar ekan. Bugun Italiya A seriyasida 37-chi turdan o'rin olgan Eldor Shomurodov jamoasi Genoa Atalanta bilan bahs olib boradi. O'yin Genoaning Luigi Ferrari stadionida bo'lib o'tadi. O'yin O'zbekiston vaqti bilan 18:00 da boshlanadi. Hamyurtimiz Eldor Shomurodovga omad tilab qolamiz va gol kutib qolamiz. Siz esa qadrli obunachilar fikrimizga qo'shilasiz degan umiddamiz. Fikr mulohazalaringizni kommentariyalarda yozib qoldiring. Like tugmasini esa bosishni unutmang. Zero har bir munosabat biz uchun juda muhim.